O'zbekiston bolalari asal bo'ladi, lablari shakar bo'ladi. Buni ko'rgan Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Afg'oniston qizlari bir umrga kasal bo'ladi. Qizim bilan ko'rishdim-da, oyog'i yomon sasotdi-da. E, bilmayman, bu seniki bo'lsa, meniki o'z sasotdi degani. Kanalimizning doimiy hamkori Adenix Speed kompaniyasi. Ushbu kompaniya sizlarga eng yuqori darajadagi kasbiyatlarni tavsiya etadi. Kommentariyaga o'ting va silka orqali registratsiya qiling. Eng asosiysi $100 bo'lgan bonuslarni birinchi depozitda qo'lga kiriting. Ay, xoramdan bo'g'ali, ushancha qilganimni ko'rding. Nayım. Nayım. Svetke qaraqani svet kepdimi? Amman yuragimga tökelling o'zi. Bu biz ar qishloqqa kelmaysan. Teshiringa pona uraman. Nayib. Elektrikmisan? Elektrikmisan? Hayotda hech qachon hech kimga ishonma. Hattoki kotingga ham. O'tiraman deb kichik bo'lishi mumkin. Zarrasa. Qani? Bo'lsin. Ya kuymaydi, qov. Etgani. Kiyov ustiga tatadi. Mana. Ha, Salbek. Qanaqa ekan? Ringdi qasi kirasi. Tirs-tirs. Erga tekkandan keyin nimalar o'zgaradi? Bu senga oyini uyimas, ertalab turib budilnik uyg'atasan, daji budilnik ham sendan keyin turadi. Qaynana qaynatayni uyg'atasan, ular baribir turishmaydi, lekin uyg'atmasang gap eshitasan. Turmushga chiqqandan keyin ham sport bilan shug'ullanishni davom ettirasan, faqat bu sport sal boshqacharoq, fitness klubingdagi mashqlarga o'xshamaydi. Trenajyor ustozing esa umring uzoq bo'lgur qaynonang. Yaxshi turinglar, sog' bo'linglar. Yangi kelin bu muzeyga yangi kelgan eksponatga o'xshaydi, hamma tomosha qiladi. Sen nafaqat bitta uyga, balki butun mahallaga kelin bo'lasan. Bo'lsa qo'shnini ham, qo'shnini qo'shnisini ham podizini siprasan, ko'chasini, hovlisini, arig'ini, chuqurini siprasan. Erga tekkandan keyin yangi hayot bilan tanishasan. Aytgancha, hayot bu qo'shnini mushugi. Eng muhimi, to'ydan keyin ering o'zgarib qolmaydi. U oldingidek seni hamma hazillaringni ko'taradi. Yo'q, adashim, men unaqa emas ekan. Agar o'rnimdan tura olsam, 3-chi qismini chiqaraman. Paq. Bolla ketdi, bitta kichkinani ko'rib olamizmi? Ertadan keyin bitta massajmi? O'tayman, davay. Yo, men bormayman. Uyga borishim kerak, bolla gaplashamiz. Ketdi. Bog'oqam 300 million aka. Hozir ozod kelib ketdi o'rtoqlaring. Bilmasmisizlar? Ha? Ha, sizlar bormanglar. Voy bolla, hozir ozod o'rtoqlaringiz chiqib ketdi, ko'rdinglarmi? Tivar gnida. Yo'q, topinglar. Tivar og'ayni radnoyimiz derdingmi har doim? Bitti gözünü kayıp gibi yürüyüşüne kare. Ya ağaynımız, radnoyumuz, konge kon, conge con. Lekin kayıp alakıda kılamız. Açık saçık giyinip TikTok oluyatken kızlar. Atengiz'in namusunu neşte layık gelmiştirdiniz. Oy, rası çerçedim. Ha meleği alakıda etmokçumaz. Ben bitti video müracaat kımakçuman. Aynısı hatırlığı. O'zidan kichkinami, kattami, opa singillarga xullas. Eri bormi, eri bormi deb so'rayverasizlar mana. Ko'rdinglarmi? Erimmi ishi. Sog'inganlaridan. Lekin ko'rsatmayman, chunki sevib qolasizlar. Biz ham erimiz shunaqa bo'lgan deydi, yaxshi bo'lardi deysizlar. Ko'z tegadi, ko'z.
Dedesi duruyor, nonuçta dedi. Dedesi! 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 Nonuçta diyor. Turdiz mi? Saat neçi böldü? 9. İyi. Ama seni saat 7'de uygattı oldum ki. Dedesi avukat pişti. Hazır. Dedesi avukat. Hoho. Avukat, avukat. İyi. Soğuk koptu ki avukat. Buttum gittim. Dedes kartam yapıl taşa var ya pazarlıkki. Buttu kartı rakamın yubur. Alif Mobi'den taşa seyiz 3 milyon son geçe burnu foysiz okusun. Yuma kub yaprasane kartı rakamın taşa buldu. Ekonomi böyle dedi. Shavkat aka 3 million so'mni kartaga foizsiz o'tkazdilar. Qara, Alif Mobi'dan foizsiz pul o'tkazsa bo'ladi. Ekonom qilishni bilmaysizlar. Tashab ol o'zingga. Bilmaysizlar. Qani?